ichki ishlar vazirligi tizimida xodimlarni ijtimoiy himoya qilish maqsadida ularga moddiy yordam ko'rsatish dam olish maskanlariga yo'llanma berish va xodimlarning farzandlarini bolalar yozgi oromgohlarga yuborish uchun hujjatlar to'plash hamda rasmiylashtirish kasaba uyushmalari boshlang'ich tashkilotlar zimmasiga yuklatilgan ichki ishlar vazirligi kasaba uyushmasi qo'mitasi boshlang'ich tashkilotlari tomonidan xodimlarni ijtimoiy himoya qilish borasida ishlarni tashkil qilishning samaradorligini oshirish masalalari mavzusida amaliy o'quv seminar o'tkazildi ichki ishlar vazirligi kasaba uyushma boshlang'ich tashkilotlari tomonidan muntazam ravishda amaldagi qonun va normativ huquqiy hujjatlar tarmoq kelishuvi va jamoa shartnomasi talablari asosida xodimlarga ijtimoiy yo'nalishda amaliy yordam ko'rsatib kelinmoqda tashkil etilgan seminarda kasaba uyushmalari boshlang'ich tashkilotlari faoliyatining huquqiy asoslari va hujjatlarni rasmiylashtirish tartibi shuningdek ayni yo'nalishda amaliyotda aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tavsiyalar berildi tadbir qatnashchilari tomonidan ichki ishlar vazirligi kasaba uyushmasi qo'mitasi boshlang'ich tashkilotlari vakillari tomonidan shu kunga qadar bajarilgan ishlar tahlil qilindi jarayonlarda kelib tushgan taklif va fikr mulohazalar umumlashtirilib ichki ishlar vazirligi kasaba uyushmasi boshlang'ich tashkilotlari faoliyatini yanada takomillashtirish va samaradorligini oshirish bo'yicha tavsiyalar ishlab chiqildi bahs va munozaralarga boy bo'lgan tadbir bu borada muhim dasturil amal bo'lib xizmat qiladi